oftalmokssenoplastika va ko'z yoshi kristallografiyasi. Ayni mavzuda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi hamda Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali hamkorligida xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya o'tkazildi. Termiz shahridagi Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida o'tkazilgan konferensiyada so'zga chiqqanlar tomonidan sog'liqni saqlash sohasidagi o'zgarishlar, jumladan oftalmologiya sohasida amalga oshirilayotgan ishlar, yaratilgan shart-sharoitlar haqida to'xtalib o'tildi. Shundan so'ng konferensiyada ishtirok etgan mutaxassislar, malakali oftalmologlar yuqori texnologiyalar yordamida ko'z kasalliklarini davolash, murakkab jarrohlik amaliyotlari orqali ko'z kasalliklarini davolash yo'llari kabi dolzarb masalalarga bag'ishlangan ma'ruzalar o'qishdi. Konferensiyamiz ksena transplantantlarını va oftalma kristallografiya usulini oftalmologiya yo'nalishida qo'llashga bag'ishlangan. Hozirgi konferensiyada shu yo'nalishdagi bo'layotgan ilmiy ishlarni, amaliy natijalarni bizga ko'rsatib berishyapti. Shundan so'ng konferensiyada ishtirok etgan mutaxassislar, malakali oftalmologlar yuqori texnologiyalar yordamida ko'z kasalliklarini davolash, murakkab jarrohlik amaliyotlari orqali ko'z kasalliklarini davolash yo'llari kabi dolzarb masalalarga bag'ishlangan ma'ruzalar o'qishdi. Konferensiya xalqaro konferensiya deb hisoblanadi. Bir nechta davlatlardan vakillar qatnashyapti. Aslida amaliyotda ko'pincha allotransplantlar, o'liklardan olgan transplantlar qo'llanadi. Lekin buni olish ko'p muammolari bor va musulmon davlatlarida umuman man etilgan. Shu muammoni yechish uchun Rahmon Amunovich tomonidan ksena transplantat ishlab chiqarilgan. Bu o'sha muammoni yechadigan yo'llanish. Hozirgi kunda juda ko'p O'zbekistonda, hattoki xorijdagi klinikalarda bu transplantatlar ishlab bo'lgan va bugun o'shalarning natijasini o'rganyapmiz. Konferensiya doirasida oftalmologiyadagi zamonaviy ilmiy tadqiqotlar, dolzarb muammolar, yutuqlar va innovatsiyalar haqida O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlaridagi tibbiyot oliygohlari professor-o'qituvchilari, ilmiy tadqiqotchilari, oftalmologiya sohasining yetuk mutaxassislari turli kasalliklarni davolash jarayonlari haqidagi ilmiy izlanishlari bilan o'rtoqlashishdi. O'ylaymanki, o'tkazilayotgan anjuman, mana o'tgan yil ham o'tkazildi, bu yil ham o'tkazildi. Bu shu traditsiyaga aylanib qoladi deb o'ylayapman. Buni shu anjuman qatnashchilari ham bir necha marta ta'kid o'tishyapti. O'ylaymanki, keyingi yilga ham yig'ilib shunaqa anjuman o'tkazamiz. Bu Surxondaryo viloyatida oftalmologiyaning yanada keng rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Mazkur tadqiqot ishlarida bayon etilgan ma'ruzalar muhokama etildi hamda ishtirokchilar o'zaro fikrlashishdi. Bu kabi konferensiyalar tibbiyot xodimlari malakasini oshirishda, ayni yo'nalishdagi bilim yurti talabalarining ilmga, sohaga bo'lgan qiziqishini oshirishda va shu orqali mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimi rivojida o'ziga xos maktab vazifasini o'taydi.